ahvolimiz. E ozod yurtimning kulgunchalari, shu qo'sayroqi bulbulchalari. Yana bosim olib keladi. Vafot qilib kelib uchib ketgan qushlar yana o'z yurtiga qaytadi. Mana shular qatoriga bugun biz Bobojon va Zoya opaga so'z navbati va uning elchilarini taklif qilamiz. Hali erimasdan qor, dala qirday bahor chiqdi, mitti ko'chichak, may elchisi boy chechak. Bugun ko'zlaringda kular quyosh ham shafaq tushganda go'zal chiqganda. Maqsadimiz yordam bermoq kishiga. Torlari qora barqman tergandek tilla zarhol oshaman deb bulbuldan mayna deb olgan shunda mayin yuran birlik. O'quvchisi yo'ldosh va salomatlik tovus haqidagi qo'shig'iga kiradi diliga orzular. Yuraklar shodlikdan etadi xonish, lapsanglabga ko'char mayin kulgular. Ularning juda ham ko'p turlari bor. Hattoki ularning yirtqich turlari ham uchraydi. Ingichka boyali ko'p yillik bo'l. O'z katta yirik o'simlikdir. Bo'yi 20-45 cm. Ustida бежит время и цветок превращался и пузырек. Дунул тихо на него, и в ладони нет его. Ложь клеит обноска, очень на тебя люблю. Нитинку тебя люблю, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Узгалар жназмыдан боғы ирамды, джидан япроқынге алмаз мазмин. Салқын сахарлада, бадам гүлада, бинамша лабыда, ерлерда бахар, кушларның парвазы, ерлерның назы. Ерлерда сүйчек, кесіге тұтақан, бір ғала бір сұмыл бірге, бір ғала бір сұмыл бірге. Бедана, бедана, сайра, бедана. Бере, сіз үчін, ойнап бере, сіз үчін. Гүл берге, қолларыңдан айланай бойларыңдан. Ярпыз. Turli mavzularda mana tadbirlar o'tkazish, ularning ta'lim tarbiya samaradorligini oshirishda, o'quvchilarning narsa va voqealarga bo'lgan mehrini oshirishda va boshqa ishlardagi malakalarda juda katta yordam beradi. Naqshlar va gullar bayramini o'tkazishda asosiy maqsad o'quvchilarning tabiatga bo'lgan muhabbati, qadimiy yodgorliklarni asrab avaylashga, O'zbekiston tabiatining qushlar va gullarni qushlar va gullar haqida tasavvurni kengaytirish, O'zbekiston qizil kitobiga kiritilgan qushlar va gullarning yo'qolib va kamayib borayotganligi haqida yanada kengroq ma'lumot olishdan iboratdir.